o'rta osiyo turklarining eski ibora bilan aytganda turkiston turklarining yangi tarixida mustamlakachilarga qarshi tashkil qilingan eng jiddiy harakatlar o'n to'qqizinchi asr oxiridagi dubchi eshon harakati va ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda qo'qon muxtoriyatini qurgan jadidlar harakati edi 1910 yılda bunlar kayda gelip Taşkente Taşkent'te münavar kariler e, e, Behbudiler e, Keyin e, Abdürov, Fıtrat Osman Hoca'ya başkalar şu Bukhara e, şeyde emirliki de cedid mektepleri açışka başladı. Bütün bunlarga karamay bizde bu cedidçilik hareketi siyasi hareketke aylandı. Ortada Partiyeler tüzüldü. Ana hazır mesela Muhammed Salih Türkan ilk Demokratik Partisi. Bu demek Gorbaçov devrede tüzülgen bir siyasi parti ama ilk namında siyasi partiye o şey, yıllarda tüzülgen. Bunların fakat bir de gayesi var. Türkistan devletinin tüzülüşü. Demek ular bu Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan bulup bu, bu Sovyet parçalanışına karşı çıkanlar ve hiçbir vakit ular Özbekçilik, Kazakçılık, Türkmençilik degen ideyeni red kılıp fakat biz Türkistanlımız bizim e, ideyamız, bizim yurtumuz Türkistan, biz Türkistan'ın müstakilliğini ve azatlığını isteğimizde isteğimiz kreş alıp vardılar. Bu sözlerine tarihi faktlar hem tasdiklaydı. qo'qon muxtoriyati turkiston respublikasining tashqi ishlar vaziri mustafa sho'qay qozoq turklarining bosh vazir muhammadjan tinishboyev esa qirg'iz turklarining vakillari edi ammo professor temurxo'ja tilga olgan jadidlar harakati ham dukchi eshon harakati kabi ruslar tarafidan bartaraf etildi so'ngra sovet tarixshunosligida bosmachilar harakati deb nomlangan bir xalq harakati boshlandi ammo u ham muvaffaqiyatsizlikka uchradi bu uch urinishdan so'ng turkiston ustiga yetmish yillik mustamlaka sukunati cho'kdifaqat o'tgan asrdagi qayta qurish davriga kelib turkistonning yuragi bo'lmish o'zbekistonda milliy uyg'onish ammoralari yana ko'rindi bu mavzuda amerikalik tadqiqotchi ruf dibler shunday deydi qayta qurish boshlanganda sovet yozuvchilari shu jumladan o'zbek yozuvchilari ham oddiy xalqning dardi va orzu umidlarini ifoda etishda katta rol o'ynadilar bugun bu rolni zamonaviy o'zbek yozuvchisi muhammad solih o'ynamoqda bu xususda shoir rauf parfining so'zlari diqqatga sazovordir muhammad solihning birinchi kuchli tebranishi uni turkiston g'oyasini anglashi turkiston ruhini bilishi uning she'riyatidagi butun istiyoralar she'riy san'atlar turkistonni anglash san'ati edi muhammad solih hali ham esimda 80 yillarning boshida 70 yillarning oxirida o'z g'oyasini tanib bo'lgan shoir edi turkiston g'oyasi millat g'oyasi o'zbekiston g'oyasini tanib bo'lgan shoir edi qo'rqinchli darajada tanib bo'lgan shoir edi muhammad solihning shoir sifatida g'oyaviy platformasini rauf Parfi shunday tariflaydi mammad solih oltmishinchi yetmishinchi yillarda o'zbek she'riyatida mutlaqo bir yangi to'lqinni ustida turdi ellik yillar unutilib ketgan merosimiz juda uzoq qarovsiz qoldi abdurauf fitrat cho'lpon qodiriy va boshqa juda ko'p shoirlarimizning asosiy g'oyasi turkiston g'oyasi edi turkiston g'oyasi bosqinchilar uchun mustamlakachilar uchun juda qo'rqinchli bir dushmanlari edi ana yani shu ruhimizdan yulib olingan g'oyani o'zbek she'riyatida birinchi bo'lib cho'lponlardan keyin fitratlardan keyin o'zbek she'riyatida aytgan shoir muhammad solih bo'ladi turkiya jumhuriyatining bosh vaziri b muhammad solih haqida shunday deydi g'arbda siyosatchi shoir ko'p uchramaydi ammo sharqda xususan turk o'lkalarida siyosatchilar davlat odamlari va hukmdorlari ichidan juda ko'p buyuk shoirlar yetishib chiqqan muhammad solih hozirgi zamon turk siyosatchi shoirlarining ustun o'rnagidir u bir paytning o'zida ham o'zbek turklarining ko'zga ko'ringan shoiri hamda o'zbekiston erk partiyasi lideridir muhammad solih o'z she'rlarini og'ir bir tazyiq taqib zamonlarida yozdi sovet ittifoqi tarqab ketgan va o'zbekiston mustaqil jumhuriyat deb e'lon qilingan bo'lishiga qaramay tazyiqlar hali ham davom etyotir faqat usta shoirlarning she'r tiligini eng og'ir tazyiqlar ostida ham erk mash'alasini baland tuta oladi muhammad solih ham g'ayri insoniy tuzumlarning tazyiqi ostida erk mash'alasini o'z she'ri bilan yoniq tutib kelgan shoirdir bir siyosatchi sifatida muhammad solih va uning safdoshlari hali ham ma'lum ma'noda yerdan olib yerga urilmoqdalar muhammad solih bunday taziqlarga o'z she'ri bilan shunday javob beradi agar hech kim meni yerga urmasa ko'kka qanday sakray olardim solih shoir sifatida allaqachon ko'kka sakrab bo'lgan ishonamanki u boshchilik qilayotgan erk partiyasining ham ko'kka sakraydigan kunlari yaqindir biz toplantılarda biz muhammad solih bilan ko'p xalqaro anjumanlarda ko'rishganmiz va dunyo masalalarini muhokama etganmiz milliy shuur sohibi muhammad solih o'zbekistonning mustaqil bo'lishi va taraqqiy topishini istagan kurashchi birodarimizdir bu kurashchi birodarimizning faoliyati rivoj topishidan umidvormanki muhammad solih vositasida butun islom olami o'zbekistonday bir birodar o'lkani bag'riga bossin o'zbekiston bu faxrimiz bo'lgan islom olimlarini yetishtirib bergan bir muazzam madaniyat markazidir biz o'zbekiston bilan faxrlanamiz o'zbekiston ham tarixiy ham strategik jihatdan yetakchilik qilishga loyiq bir o'lkadir o'zbekiston masalasi bu butun dunyoning najot masalasidir bunga erishmoq uchun esa o'zbekistonda muhammad solih va uning kabi fikrlovchi insonlar hokimiyat ta'sis etmoqlari lozim muhammad solih bugunga qadar o'zbekistonda siyosiy jihatdan katta muvaffaqiyatga erishgan insondir o'zbekistonning o'z tarixiy o'rnini egallashi uchun eng munosib tarzda voyaga yetgan birodarimizdir biz doim muhammad solih haqida sevib eslaymiz va faoliyatida muvaffaqiyatlar tilaymiz sevgi bersam va muvaffaqiyatlar